حرمت آی مسبو نفرت آی مسبو رحمت آی دمک بو رمضان کلده رمضان Sergeklik vaqti bo'lgan, mo'minning ahdi bo'lgan, Islomning fathi bo'lgan, Ramazon keldi, Ramazon. Yeng shimaring to'atga, iymonli halovatga, erishing saodatga, Ramazon keldi, Ramazon. Yeng shimaring to'atga, iymonli halovatga, erishing saodatga, Ramazon keldi. Ramazonda sabr bor, 700 qat ajr bor, ming oyga teng qadr bor. Ramazon keldi, Ramazon. Bu oy mardu maydondur, bandam degan rahmondur. Kutib turgan rayondur, Ramazon keldi, Ramazon. Bu oy mardu maydondur.